Zhuguliang bilan Jishaolandan qaysining as tush iqtidori bir qadar ustun? Qaysi bekerek dana. Aldıq sanda Zhuguliangning as tush qobiliyati to'g'riliq so'zilgan, endi bu sanda tadbirkor Jishaolan haqida so'zlab baqay. Tadbirkor Jishaolan degan filmni hammanglar ko'rgan-ku deyman. Mushning bir ikkinchi qismida bu yerki Jishaolan Mochu Shaoyular bilan chiqqan vaqtning o'zida bu yerki Mochuninki Huang Koming degan akisining qashlab o'ltiryotdi. Chunki buning qo'lida bir yillik hisobot daftarı bor. Bu hisobot daftarida musharki mash parxor amaldorlarning bir hisoboti xotirlanganda şunu bilan bu yerki Mochu bilan Shaoyu bu Huang Komingning bir qisosini olamaymiz deb bu yerki Jishaolanni tutib buni o'ltirib atmoqchi bo'ldi. Naq mush vaqtning o'zida bu yerki Jishaolan hisobot daftarini yod etib birdi. Manchinjayning manchikini asli kirdigini manchsar manchili lekin bundan kirgani manchsar u bu degandek. Bunlar buni anglab bu yerki Mochu bilan Shaoyu hayron qoldi. O bilsa nima deb atsa hisobot daftarini yod etib biribman. Bu kuyib ketgan to'sat men degan jon birinchi o'lima. Tadbirkor Jishaolan tursa bu har qanday birlik ko'rsam yod eta olmas. Bu mumkin emas. Ishonsam men sen yod etib beray, yozib bera olayman. Qaranglar, may hisobot daftari degan buxgalterlik daftari. Buning yil oy kun ismi, buning miqdori, birligi, pul, nurg'un son sifir vaqalik va bundaq narsani bir ko'rib yod olish asosan mumkin emas. Ish qilib men yod olmayman. Qaranglar, sizlarcha Zhuguliangning 3200 xatlik 6 birikli sepni bir ko'rib yod etganini bakara qoltismidi va yoki Jishaolanning bu hisobot daftarini yod etganimi? Undaqda as tush qobiliyatini haqiqatan shundaq yuqori ko'tarib bulandir. Mumkinmi deganda asosan mumkin. Zuichang Dana uni ko'rganlar biladi buni, shunami? Chunki buning mashqlantirish usuli bor. Xuddi Janshoufanga o'rib biz cheniqib bilak muskullarimizni mayli qo'saq muskullarimizni chiqargandek, bu yerki mengimizni shundaq cheniq turib mengimizga muskul chiqdimki bunimi shundaq kuchli qig'ili bo'ldi demakchi. Shunami? Endi bularni nerdan o'rgandimiz? Bundaq as qobiliyatlarni nerdan o'rgandimiz deganda mush kitobda bor. Mush Zuichang Dana, Chao Jiji shu degan mush kitoblardan nurg'unlagan as tush qobiliyatining usullari, nurg'un as saqlash bilimlari, mengni qandaq echish, mengni qandaq cheniqtirish qatorliq nurg'un usullari bor. Bu ikki kitob faoliyat basida 29 kun kirasaqsiz Muşni sepelib o'qigandan keyin sizlar o'zingizlarga eng mos keladigan, o'zingizlarga eng yoqtiradigan bir usullarni qo'llansanglar, tamamen bo'ladi, chuqur unumini ko'ra olasizlar. Yoqtiradigan do'stlar, meni qo'shib berishni unutib qolmanglar. Rahmat.